gapirgan domla, yana bitta domlam bor edi. Xo'p. Birinchi chet elga kelganimizda Islom mus ilovasini vaqti bilan asr namozlarini o'qib yurgan edik. Xo'p. Keyin masjidga kirganimizda masjidda qo'yib qo'yilgan vaqti asr namoziga Islom mus ilovasidan oldinroq ekan. Keyin bilganimizda ulardagi boshqa mazhab bo'yicha hisoblanar ekan, bizniki Hanafi mazhab bo'yicha asr namozi hisoblanar ekan. Keyin o'shanda biroz muddat ularda vaqti bilan asr namozini o'qib yurdik. Keyin bilib qoldik, ulardagi boshqa mazhab ekan, bizniki Hanafida sal kechroq bo'lar ekan. Shunda o'sha o'qigan namozlarimiz bizning mazhabimizga ko'ra hozir namoz bo'ladimi yoki namoz bo'laveradi. U namoz bo'laveradi. Hanafilarda ham asr namozining avvalgi vaqti haqida Abu Yusuf bilan Imom Muhammadning alohida fatvolari bor. Abu Yusuf o'sha avvalgi siz masjidda ko'rgan vaqtni ham asr namozi vaqti degan. Abu Hanifa rahimahulloh keyingisini aytganlar, ikkalasi ham quvvatli gap. Siz safarda musofirchilikda yurganingizda masjidda avvalgi vaqtida asr o'qishayotgan bo'lsa, qo'shilib o'qisangiz zarari yo'q. Bizni Hanafi mazhabi bo'yicha ham o'sha namoz namoz hisoblanaveradi. Muammo yo'q u namozda. Vaqtlar ixtilofi ijtihodiy masala. Abu Yusuf, Abu Hanifaning shogirdlari, u kishining bu ijtihodlari ham to'g'ri ijtihod hisoblanadi. Asrni avvalgi vaqtida o'qigan bo'laverasiz, safarda yurgan bo'lsangiz. Bizni diyorlarda keyingi vaqtiga ittifoq qilingan, chunki jamoat shunga o'rgangan. Uni qapaytda jamoat bilan keyingi vaqtida o'qishlikni ham zarari yo'q. Tushunarlimi? Rahmat kattakon domla. Salomat bo'ling. Agar ruxsat bersangiz. Yo'q, ruxsat yo'q.